tumani prokurori $100,000 bilan qo'lga tushdi. Men buni nima uchun elga aytayapman? Biz amalda mana bu ham prokurorda o'zini harakati bilan bunday narsalar amalga oshyaptiki, bu o'zi kurashchi bo'lib, uni xodimi o'g'ri bo'lsa, dardimizni kimga aytaylik? 3 kun oldin menga aytdi. Men aytdim, indamanglar, oxirigacha u ertaga suddan qaytmash kerak bu narsa dedim. Sekin $200,000 da gaplashgan. 91ni olib kelyapti. Yo'q, narigisini ham olib kelasan deyapti. Uni ham indamanglar dedim. Sekin yana 3-kuni 91ni olib keldida 101ni olib kelinglar deyapti. Endi yana mayda-chuyda bo'lmasin-ku, 10ni o'rtadagi vositalar olib qo'yapti. Yo'q deydi vositachi, 10ni ham menga olib kel dedi noinsof prokuror. Mana bosh prokurorimiz shu yerda o'tiribdi, Buxoroga borib ishdan oladi. Mashu mansabdorlar jinoyatga qo'l urganda vatanni, xalqi, davlatni ozgina bo'lsa ham o'ylaganda, mashu jinoyatga qo'l urmagan bo'lar edi. Qanchalik ham men shu tizimda 40 yildan ishlab, 40 yildan ortiq gaplashganmanamda, ko'zidan yosh oqib, agarda men shu sharoitga tushib qolaman deb o'ylaganimda, men shu jinoyatga qo'l urmasdim degan sud tizimidagi sudyalar ham, prokurorlar ham hammasi yig'lagan. Shuning uchun mansabga o'tkazishdan oldin ozgina koloniyada 1 kun, 2 kun o'tirib chiqsa, turmaga kirib chiqsa, kamerani hidini bilsa, odam hech qachon jinoyatga qo'l urmaydi.